O'yinchilar maydonga kirib ketdi va ko'ryapsizlar, Manchester City muxlislari birin-ketin maydonga kirib borishmoqda. Biletinglarga chiptalar qaraysizlar. Mana ko'ryapsizlar. Yudan kiraman men. 027-sektor birin-ketin kirib ketishyapti. Bu yerda ham quvonarli albatta o'zbeklarimiz mana O'zbekistondan tashrif buyurgan. Bayrog'imiz. Albatta quvonarli. Ular bilan ichkarida ko'rishamiz, xudo xolasa. Chiptani tekshirishdi va menga ruxsat berdi, kirib ketdim. Agar test haqiqiy bo'lmaydigan bo'lsa, mana bu yerdan sizni qaytarib yuboradi. Maydonga kirib keldim mana. Muxlislar birin-ketin maydon to'ldirishyapti va Manchester City o'yinchilari o'yin oldi mashg'ulotlarini o'tkazishmoqda. Bir necha daqiqalardan so'ng o'yinga start beriladi.